pulni pul topadi, ketmonni ahmoq chopadi deyishadi. Ko'rmaganni ko'rgani qursin deydilar. Ko'rpangga qarab oyoq uzat degan gap bor. Osh sig'magan orqangizga loviyani tiqib nima qilasiz? Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq naqlur. Qush uyasida ko'rganini qiladi bolam. Mush tekinga oftobga chiqmaydi. Ko'kilni shoxiga ursa tuyog'i zirqilaydi. Sen odamlarning ko'ziga bo'ri bo'lib ko'rinasan, yesang ham, yemasang ham baribir o'zing qol. Bozor ko'rgan echkidan qo'rq deyishardi. Itdan bo'lgan qurbonlikka yaramas degan gapni eshitganmisan? O'ychi o'yini o'ylaguncha tavakkalchi ishini bitiradi deydilar. Pul. Qo'lli kiri. Hatto devorni ham qulog'i bor. Mayli zorimiz bor, lekin zo'rimiz yo'q. Bo'laman degish el bir-birini botirim deydi. Bo'lmayman degish el bir-birini etini yeydi. O'z tilim, o'z dushmanim deb bekorga aytishmagan. Aytishadi-yu, odamning tilini suyaga yog'di. Bo'ladigan bola boshidanmi? Odam yoshligida nima eksa, qariganida o'shani o'radi. Hisobli do'st ayrilmas degan gap bor, og'ayni. Qaynana kelini biron bir joydan oladi deganlar to'g'ri ekan. Boshingni yesada mard yesin. Oshingni yesada mard yesin. Bir boshga bitta o'lim. Yo'l azobi, go'r azobi deb bekorga aytishmagan ekan. Odam molasi ichida bo'lar ekan. Kattaga katta dard yopishadi deyishadi. Birovga choq qazigan o'zi tushadi deb bekorga aytmaydilar. Tuhmat qilma bola. Tuhmat tashi og'ir deydilar. Mehnatni tagi rohat deydilar kattalar. Endi ishlagan ishlaydi. Boshomon bo'lsa, do'p topladi degan gap to'g'ri ekan. Onangni qozi xafa qilsa, dodingni kimga aytasan degan ekan.